murabbiylarimizni ham Allohim xushnud etgin, xursand etgin Allohim. Doimo ularning dasturli amal rejalarini 100% bekami ko'st ijobiy hal bo'lishini Allohim nasib etgin. Barcha rahbarlarga omad tilaymiz. Hurmatli prezidentimizni ham Allohim boshlarini omon qilsin. Mana shu davlatimizni boshqarishda xalqimizga e'tiborlarini bundan-da ziyoda qilib kuchaytirishni Allohim nasib qilgin. Mana shu har bir niyatni yaxshi qilding Allohim. Yaxshi niyatni ham omon qilgin. Bizga mana shunday ta'lim bergan. Unida ham ularni yuzlarini yorug' qilib, ijobiy baholar bilan shogirdlarining imtihonlarini, sinovlarini topshirganliklarini Allohim o'zing guvohi qilgin. Xulq bilan olam ahlini shod, xursand, doimo xotirjamlikda bo'lishini har bir kunni rizq qilgin Allohim. Nasib etgin Allohim. İman gavkarından bir bakıra kılmagın Allah'ım. Rabbine atina fi dünya seneten ve fil ahirete seneten ve fina azab-ı ennar. Ve sallallahu ala hayri halkihi, nuri aşkihi, ahsalil anbiyayı vel mursalina, habibina ve şehidina ve senin mevlana Muhammedi ve alihi ashabi.